Do'stlarimizda, Shumzalatsa Rossiyadan yetib keldi. Birinchi slot, ikkinchi slot, uchinchi, to'rtinchi slot. Shumkani 1.5 ligidan 4 ligacha mavjud. Madelin bor, tuxum rishotka bor, vibrizalyatsiya, shumizalyatsiya, Felix, Carpet. Xullas hamma narsamizga kelgan va sizlarga bitta yana bitta yengillik. Hozir yangi partiyada ranglari, falkalari ham o'zgargan va narx ozgina yana tushadi. Undan keyin narx umuman tushmaydi. Bitta obrazetsini sizlarga ko'rsataman hozir. Ko'rasizlar, qanaqa rang, yangicha rang. Matvi yashil rang qilib qo'yganmiz, juda ham zo'r. Premium kvalitetdagi shumizalyatsiya. Butun O'zbekistonga dostavka bor. Kimdir bizlar bilan ofitsialni diler bo'lmoqchi bo'lsa, shu raqamdagi telefon qilinglar. Va oxirgi yana bitta sizlarga yengillik aytib o'tmoqchiman. Yangi mahsulotimizga kelgan, mana yozib qo'ygan o'zi, Rossiyadan keladi hamma narsa. 7 ta sloy, faqat bitta shumizalyatsiyada. Bu eshigiga bitta yopishtirasizlar, o'zi yetadi. Ilon terisiga o'xshagan, ko'rasizlar. Vibrizalyatsiya, shumizalyatsiya. Ichida mana bu kauchuklari hamma narsasi bor, mana ko'ryaptimi? Faqat bitta sloy yopishtiriladi. Juda ham zo'r. Premium kvalitetda shumkani biz yanada modernizatsiya qilamiz. Xalq uchun hamyonbob juda ham zo'r bo'ladi, do'stlar. Endi 7 ta sloy faqat bitta mashhur izolyatsiyadan ishlatasizlar. Narx arzon.